Ancelotti Ronaldo'nu Real'ga qaytarmoqchi. Superkompyuter La Liga'da kim g'olib chiqishini taxmin qildi. Real Mbappe uchun fantastik maosh bermoqchi. Inter Real hujumchisini sotib olishni ko'zlamoqda. Assalomu alaykum, Real Madrid oilasi Qirollik klubining ichki va tashqi tomondagi eng so'nggi yangiliklar tarkibi bilan biz shu yerdamiz. Ancelotti Ronaldo'nu Real'ga qaytarmoqchi. Juventus hujumchisi Cristiano Ronaldo Real'ga qaytishi mumkin. Bu haqda El Chiringuito nashri jurnalisti Edu xabar tarqatdi. Qirollik klubi bosh murabbiy Carlo Ancelotti portugaliyalik futbolchini jamoaga olib kelishini Peresdan so'ramoqda. Italiyalik mutaxassis 36 yoshli futbolchining sovrin yutishiga foydasi tegishiga ishonmoqda. Shu bois yozgi transfer oynasida yopilgunga qadar u Ronaldo'nu Madridga olib kelmoqchi. Ma'lumotlarga qaraganda Real prezidenti Florentino Perez ham ushbu transferga qarshi emas. Futbol jozibasi davom etadi. APL shiddati, La Liga qudrati, A Seriyaning kutilmagan bahslari. Millionlar o'yinni tomosha qilib pul ishlaydi. Kompaniyaga yozishingiz kommentariyada. Yangi ro'yxatdan o'tganlar uchun 100% bonuslar taqdim etiladi. Superkompyuter La Liga'da kim g'olib chiqishini taxmin qildi. La Liga mavsum 2021-2022-da endi boshlanadi. FileSurvey 8 algoritmi asosida ishlaydigan superkompyuter joriy mavsumda jamoalarning g'oliblikka imkoniyatini taxmin qilib ko'rdi. Unga ko'ra g'oliblik uchun eng yuqori imkoniyat Barselona'da 44%, jamoa mavsumda 82 ochko jamlashi kutilmoqda. Real'ning imkoniyati esa 2. o'rinda 25% ga baholangan bo'lsa 77 ochko bilan. Amaldagi chempion Atletico'ning yana sovrin yutish imkoniyati 16% ga teng deb ko'rilmoqda. Umumiy ochkolar soni 73 ta bo'lar ekan. Real Mbappe uchun fantastik maosh bermoqchi. Real Madrid PSG hujumchisi Kylian Mbappe'ning transferi ustida ishlamoqda deya xabar beradi CDNSR. Ma'lum bo'lishicha, Qirollik klubi 22 yoshli futbolchi uchun 120 million euro to'lashga tayyor turibdi. Shaxsiy shartnoma shartlariga kelsak, qaymoqranglar fransuz uchun fantastik maosh tayyorlamoqdalar. Eslatib o'tamiz, Mbappe avgust oyi oxirigacha Real'ga o'tmoqchi, ammo PSG hozircha uni sotishga qat'iy bosh tortmoqda. Inter Real hujumchisini sotib olishni ko'zlamoqda. Real hujumchisi Luka Yovich yozda Interga o'tishi mumkin. Tomonlar futbolchining ijarasi borasida muzokaralar olib bormoqda deb xabar berdi Mundo Deportivo. Madrid klubi hujumchiga ishonmaydi va uni boshqa klubga qo'yib yuborishga tayyor ekan. Inter joriy mavsumda serbni ijaraga olmoqchi. 23 yoshli hujumchi 2019-yildan Eintrachtdan 63 million euroga Realga ko'chib o'tganda, 2 yil ichida Yovich La Ligada atigi 21 o'yinda maydonga tushib, 2 gol urdi. Xolos, o'tgan mavsum esa Eintrachtda ijara asosida o'ynadi, 18 o'yinda maydonga tushib, 4 gol urib tashladi. Siz eng zo'riga loyiqsiz. Joningiz sog' bo'lsin. Hala Madrid, Alga Madrid.